O'zbek yigitlari joy namozini olib, namoz vaqti kelsa, borib ibodatini qilib olar ekan. Bir komandir bilib yurar ekan o'zbek yigit namoz o'qib yurishini. Har xil askarlar bilan do'st edi. Dinda do'stlashuv bor. Gruzin, arman, rus, moldovan, ukrain, belaruslar bilan xizmat qiladi. Namoz vaqti kelsa yo'q bo'lib qoladi, borib namozini o'qib kelib turaveradi. Juda odobli o'zbek yigiti. Komandir bilar ekanda bir kuni kalaka qilmoqchi bo'libdi. Qo'liga kalit berib o'zbek yigitni bor, ana mashinani debdi. Minib ho ana yoqqa borib qo'yasan debdi. O'zbek yigiti mashina haydashni bilmas ekan. O'rtoq komandir, man mashina haydashni bilmayman. Desa, sen namoz o'qiysan-ku, Alloh bilan gaplashasan, yo'q bo'lib qolasan. Alloh bilan gaplashasan-ku. Alloh senga kuch-quvvat beradi, mashinani haydab ketaverasan. Hammalari kulib jilmayib turishibdi. O'zbek yigiti ham kalitni olib qo'liga mashina tomonga sekin yuribdi. Bismillahirrohmanirrohim, yo Robbil alamin. Shuncha g'ayri dillarning ichida meni sharmanda qilmagin Alloh deb eshikni ochib, kalitni sekin mashinani burniga suqib burab turib, subhanallohillazi saharana haza va kunna lahu muqrinin va inna robbina lamunqalibun la havla va la quvvata illa billahil aliyil azim desa, mashina o't olib sekin yurib ketibdi. Alhamdulillah, alhamdulillah, olib borib aytgan joyiga qo'yibdi mashinani. Kalitni sug'urib, xursand bo'lib eshikni yopib, komandirning yoniga kelsa, komandiri yig'layotgan emish. Nima bo'ldi? Desa, komandir yur bu yoqqa debdi. Yonidagi askar soldatlar bilan birga kelib, mashinani kapotini og'zini ochishsa, motor yo'q emish mashinada, motor. Ana shu ibodatni qilishni o'rgatgan kim? Otalarimiz, onalarimiz. Ota. Ne xush kunlar ekan, otajon borsiz. Qancha o'g'il qizlar otaga zorsiz. Otani borligi yurakka darmon. Otani yo'qligi bir umr armon. Otaga qil xizmat chin dil bilan, shol bo'lsa oyoq qo'llaring xizmat qil shirin til bilan. Otaga har qancha xizmat qilsang arziydi. Ota rozi, Xudo rozi bo'lsa qaniydi. Ota rozi, Xudo rozi bo'lsa qaniydi. Otajonlarim, otam.